Обсерватория Улугбека. Вот здесь, оказывается, раньше находились библиотеки. Сейчас нету ничего. Вот обсерватория Улугбека. Mana bu joyimiz shu bugungi kunda Ulug'bek bobomiz qadamchilar dedilar, Ulug'bek bobomiz qadam etgan joylar, Ulug'bek bobomiz yulduz kuzatgan joylar. Mana bu o'tiramiz. Aslida ko'rib turgan tarixiy odamimiz asl nusxa Ulug'bek bobomiz tomonidan qurilgan, saqlanib qolgan qismi. O'rtada ham Ulug'bek bobomiz bo'lgan, ikki yonda shogirdlarni bo'lgan. Mana shu yerda Ulug'bek bobomiz yulduzlar kuzatgan. Bu yoysimon kvadrat deb atalgan. Usturlab degan aparaturlar bo'lgan, bizgacha saqlanib qolinmagan o'sha davrda yo'q mana bu rasmdagi. Degan aparaturlar bo'lgan, bizgacha saqlanib qolinmagan o'sha davrda yo'q ekan bu narsa. Mana bu yoysimon ko'milib ketyapti. Bu joy 5 asr yerda olib ketyapti, hech kim bilmayapti. Topilganiga bir asrdan oshyapti, jamiki 6 asrdan oshib saqlanib kelayotganiga. Bu joyda 1908-yilda rus arxeolog bir yakim topyapti-da, topgandan keyin saqlash maqsadida arkani bir yakim qilyapti. Tepada arkani. Aslida bu joy ochiq holatda bo'lgan, eng pastdan tepagacha 36 metr, 37 metr balandlikda bo'lgan, ko'p kunuz bilan shunday pastdan tepaga qaragansiz yulduz ko'ringan. Bu yerda faqat shu baland bino tepasi tuynuq bo'lgan, tuynuqdan quyosh nuri tushgan tochkasiga ikkita shogirdlar usullar o'rtasida qo'yib beravergan, Ulug'bek bobomiz kecha kunduz ishini davom ettiravergan. Aylanish temasida yulduzlar joy almashtiravergan, Ulug'bek bobomiz sirtdan o'tib ketavergan. Saqlanib turgan tarixiy odamimiz hozir holat uzunligi 11 metr. Aslida buni uzunligi 41 metr bo'lgan. Oysimon shaklida 30 metrga borgan. Davomi tepada bo'lgan. 30 metr bino bilan birgalikda qulab ketgan. Mana shu yerda Ulug'bek bobomiz 29 yil mobaynida kecha kunduz ishlab turib shogirdlar hali shular birgalikda 1018 ta yulduzli joylashuv nomlari kalitidan aniqlagan. Ana shundan keyin bu yerda restavratsiya bo'lyapti 2010-yilda. Birinchi prezidentimiz Islom Karimovning tashabbuslari bilan mana muzeyimiz o'rnida ilgari kelgan bo'lsangiz muzey bo'lgan, aylana shaklida bir rasadxonamiz tashqi ko'rinishi muzeyga bo'lsa o'zgartirib, atroflariga daraxt egib, azmar o'tiribdan pastga tushib ko'rasiz, chiroyli haykallarni qo'yib, chiroyli joyga tashlab qo'yishdi.